Hammaga assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Bugun Buxoro avtomobil bozoridan Tico narxlarini obzor qilamiz. 23 mart 2025-yil ko'pchilik so'ragan arzon mashinalar, ya'ni Tico narxlari, Ticolardan ko'rsatamiz sizlar uchun. Buxoro avtomobil bozoridan mana yaxshi holatdagi Tico. Ticolardan so'raganlarga mana balon holatlari. Polik chexol qilingan, yaxshi holatda. Ichlari ham аккуратный ekan. Аккуратный minilgan. Mana bu yon tomondan ko'rinishi, balonlari yangi. Mana bu motor holatlari. Aka, buni yili nechinchi yil? 97. 97-yil. Xo'sh, buni kraskalari, motorda ishlari bormi? Освежить qilganmiz. Освежить bo'lgan, zanglari olingan. Xo'sh, qancha deyapsiz? 25 million deyapmiz, kelishtirib beramiz. 25 million deyaptilar, kelishiladigan joyi bor yana. To'rt balon, motor, motor полный hamma joy ko'ringan. Polik chiqib, Polni hamma joyi ish qilingan. Yorilgan joylari nimasi yo'q. 80 mingta yurgan. 80 mingda yurgan ekan mashina. Zo'r, ideal holatda. Xo'sh, telefon nomer 93lik 93lik 955 955 50 55. 50 55. Buxoro avtomobil bozoridan Tico mashinamiz mana. Tico so'raganlarga balon holatlari. Кожа qilib qo'yilgan обшивка lar. Чехол lar qilib qo'yilgan. Xo'sh, yaxshi holatda mashina. Mana uzoqdan ko'rinishi. Mana bu orqa holatdan ko'rinishi. Hozir to'liqroq ma'lumotni yana egalaridan olamiz. Aka, buni yili nechinchi yil? 2000-yil. 2000-yil. Xo'sh, buni kraskalari bormi? Kraskalasi To'g'ri, краска, освежить. Освежить bo'lgan. Motor ходовой larda ish bormi? Motor, коробка, ходовой 100% javob beriladi. 100% remont qilingan. Xo'sh, qancha deyapsiz? 20 million. 20 million. Kelishiladigan joyi bormi yana? Bor, aka. Kelishiladigan joyi bor. Telefon nomer 90 90lik 613 613 49 70. 49 70. Buxoro avtomobil bozoridan mana Tico mashinamiz, arzon variant Ticolardan so'raganlarga. Tico ko'pchilik so'radi, chiqarmayapsiz deb. Mana balon holatlari. Чехол polik qilib qo'yilgan. Normal holatda. Olib minaman deganlarga нормальный mana variant, yaxshi variant. Ko'rinishi ham zo'r ekan, holati ham. Aka, buni yili nechinchi yil? 2000-yil. Xo'sh, kraskasi bormi? Краска. Yo'q, yo'q, U yoq bu yog'ida yo'q, bor. Удар i yo'q deyaptilar. Xo'sh, motor ходовой lari qanaqa? Hammasi zo'r. Qancha deyapsiz? 20 milliondan bir narsa qaytaraman. 20 milliondan bir nima o'taman deyaptilar. So'm, 20 million. 20 million so'mdan. Telefon nomer 99 bilan. 99lik 969 969 50 48. 50 48. Ukam nomeri. Xo'sh. Нормальный variant. Yaxshi holatda mashina. Buxoro avtomobil bozoridan mana Tico mashinamiz. Tico so'raganlarga mana motor holatlari. Balonlari yangi, yangi balonlar qo'yib qo'ygan ekanlar. Mana чехол lar qilib qo'yilgan. Bularni пробег ini so'ramayman. Пробег ini so'raydigan holatdan o'tgan bular. Mana bu orqa holatdan ko'rinishi. Aka, buni yili nechinchi yil? 2000-yil. 2000-yil. Xo'sh, kraskalari, ishlari bormi? Освежить qilingan aka. Освежить qilingan. Motor holatlari hamma joyi yaxshi, ha? Motor zo'r, remont qilingan. Motorlar remont qilib qo'yilgan. Xo'sh, qancha deyapsiz? 23 million deyapman, kelishtirib beradi. 23 million deyaptilar, kelishiladigan joyi bor yana. Telefon nomer 90 90lik 081 081 87 87 96. 96. Buxoro avtomobil bozoridan Tico mashinamiz, arzon variant so'raganlarga arzon mashinalar ham chiqaramiz Ticolarni. Mashinada propani bormi? Bor. Propani bor ekan bu mashinada. Propanda mashina, mana balon holatlari. Mana bu Yon tomondan ko'rinishi mashinani. Chexol poliklar qilib qo'yilgan, обшивка. Yaxshi holatda salon ham. Mana bu orqa holatdan ko'rinishi. Aka, buni yili nechinchi yil? 98 aka. 98-yil. Xo'sh, kraskalari, motor ishlari освежить bo'lgan. Motor korobkasiga javob, ходовойлari zo'r. Motor ходовойлariga javob deyaptilar. Qancha deyapsiz? 15 million aka. 15 million. Kelishiladigan joyi bormi yana? Kelishiladigan joyi bor. Telefon nomer 50 bilan. 50 lik 040 040 02 45. 0245. Buxoro avtomobil bozoridan mana Tico mashinamiz arzon variantda so'raganlarga mana motor holatlari. Mana balonlari. Обшивка lar кожа, chexol poliklar qilib qo'yilgan. Yaxshi holatda mashinaning ichi ham. Mana bu orqa holatdan ko'rinishi. Mana zapaska balonlari ham bor. Hozir to'liqroq ma'lumotni yana egalaridan olamiz. Aka, buni yili nechinchi yil? 98-yil. 98-yil. Xo'sh, buni kraskasi, motorlarda ishlari bormi? Motor korobkasi zo'r, to'rtta baloni yangi. Motor korobkasi zo'r dedilar, to'rtta balon yangi. Qancha deyapsiz? 17 so'raymiz, kelishtirib beramiz aka. 17 deyaptilar, kelishiladigan joyi bor. 30-40% kraskasi va udari yo'q mashina. 30-40% kraskasi bor ekan mashinada, udari yo'q deyaptilar. To'ykalar butun. Telefon nomer 99lik 99lik 050 050 90 66. 90 66. Buxoro avtomobil bozorida mana Tico mashinamiz. Arzon variantdagi mashinalarni ham chiqaring, Ticolarni ham chiqaring deganlar uchun chiqaryapmiz. Xo'sh, mana balon holatlari. Chexollar koja qilib qo'yilgan ekan. Hozir qilinadigan ishlar bor salonda. Salonda qilinadigan ishlar bor ekan. Hozir yana to'liqroq ma'lumotni egalaridan olamiz. Aka, buni yili nechinchi yil? 99 aka. 99-yil. Bu kraskasi, ishi qanaqa, motor, qator, ходовойлari? Motor, ходовой hamma joyi nol holatda. Motor Faqat ходовой. minish kerak, Faqat minish kerak. Balonlari yangi. Balonlari yangi. Xo'sh, qancha deyapsiz? 25 deyapmiz. 25 deyaptilar. Kelishiladigan joyi bor. Telefon nomer 93lik 93lik 813 813 99 98 99 98. 98. Buxoro avtomobil bozoridan Tico mashinamiz so'raganlar uchun. So'rayapti. Ko'pchilik so'rayapti. Mana motor holatlari. Mana balonlari. Chexol poliklar qilib qo'yilgan. Обшивка larini ham koja qilib qo'yibdilar. Endi buni пробег ini so'ramasa ham bo'ladi, bulan пробег ini so'ramayman. Aka, buni yili nechinchi yil? 99-yil. Xo'sh, buni kraskalari, ishlari bormi biror joyda? Hamma ish qilingan. Qancha deyapsiz? 20 deyapmiz, kelishamiz. 20 million deyaptilar, kelishiladigan joyi bor. Telefon nomer 33lik 419 07 57. Buxoro avtomobil bozoridan Tico mashinamiz mana. Arzon variantdagi mashinani so'raganlarga. Mana chexol poliklar qilib qo'yilgan. O'rtacha holatda mashina. Bular endi пробег ini so'ramasa ham bo'ladi. Olib minishga mana. Hozir motor holatlarini ham ko'ramiz. Bitta motorni oching. Mana motor holatlari. Motor ходовойлari bo'lgan. Qancha deyapsizlar buni aka? 20 million. Kelishiladigan joyi bormi yana? Kelishiladigan joyi bor. 20 million so'm deyaptilar. Buni boshqa ishlari yo'q, hamma joyi tayyor, ha? Hamma joyi tayyor. Buni пробег ini so'ramasa ham bo'ladi. Пробег ini so'rab o'tirmayman. Yarim круг. Mana. Xo'sh. Buni kreditga, barterga variant iloji bormi? Faqat naqdga. 20 million so'm. Telefon nomer 95lik 95lik 178 178 87 81. 87 81.